ustoz hamma ayollar kabi ayolimning ham ro'zg'orda ba'zi kamchiliklari bor masalan ba'zan hovlini yig'ishtirolmay qoladi shunday paytda akam ayolimni yomonlab haqorat qiladi men janjal chiqmasin deb akamga indamayman ba'zan ovsinlar biron ish ustida g'd bdga borib qolsa ham kelinoyimga gapirmay mening ayolimni haqorat qiladi lekin men bunday paytda janjalning oldini olish uchun ayolimga tanbeh beraman akamning shunday qilishiga haqqi bormi bismillah alhamdulillah vasat vasallam ala rasululloh yumad albatta haqqi yo'q akangizni chunki u xotin sizniki akangiz agar tozalik kerak bo'lsa o'zi xotiniga aytsin xotin qilsin masalan ya'ni bu narsalar o'zi aslida bir nimadan kelib chiqadiki oxiratni o'ylamaslikdan yoki kam o'ylashdan kelib chiqadi oxiratni kam o'ylashdan kelib chiqadi inson oxiratini o'ylagan odam bunaqangi mayda chuyda narsalar bilan muammo chiqarmaydi rahmatli hakimjon qordidamiz rahmatli hammamiz taniymiz ustozimiz u kishi shu kishini oilaviy holatlarini e, hikoya qilib berilganda uyda kelinlar qizlari hovli supurgan paytlarida aytar ekanlarki ha deb supurgi bilan yerni e, sen o'rgangdan nima chiqadi qo'y bor o'qishingni ok, o'qimaysanmi vaqtingni isrof qilib supurgini isrof qilib ha deb supuraverganing e, bilan nima chiqadi mayli tozalik ham kerak endi hamma narsa evi bilan inson ba'zi odamlar shu tozalikni deb hayotdan o'tib ketyaptida de. tozalikni deb hozir ana endi uni bunday qilibdi buni bunday qilibdi deyish bilan aka uka bir biridan xafalashish oilada bir biridan mana shunaqangi xafalashish kelib chiqadi shu şu, akaga shuni tushuntirish kerak o'zi muhim narsa nima qabrga borganimizda bizda nimaga narsalarni joy joyida taxlab qo'ymading deb so'raydimi birorta bir qabrda shu so'raladigan savol bormi nega biz qabr hayotini o'ylamaymiz qabrga borsak ertaga nima deb javob beramizdeb bugun o'lib qolishi ham mumkin odam ertaga o'lishi ham mumkin shu akangiz ham o'zingiz ham masalan hammamiz ham qabrga shundoq borganda nimani so'raydi nimaga hovli supurmading deb so'raydimi ana shu narsani odam eslash kerakda ana shu narsani birinchi o'ringa qo'yish kerak biz mana shu dunyoni narsasini birinchi o'ringa qo'yib hamma narsani joy joyida qilishga harakat qilib o'shani orqasidan janjal hovliga gul ekib uni gulni keyin kimdir yulib ketgan bo'ladi bittasini bolasi yulib qo'ygan bo'lsa bolangga qaramaysanmi gulni yulib ketibdi b mojaro janjal har kuni mana shu hovlida nimadir tuvak yiqilganmi bir gul bargi yulinganmi ana shuni gapi bo'lib yotadida kim qaysi bola bor bir devorga chizadi yoki gilamga bir narsani to'kib yuboradi ana shuni mojarasi har kuni bola bo'lgandan keyin chizadi bola bo'lgandan keyin to'zitadi shu inson bir birini o'sha xato kamchiliklarini deymizmi o'shanaqangi narsalarga sal bag'ri keng bo'lib bir erkin yashashga o'rganishi kerak inson bu narsani yechimi oxiratni o'ylash bilan bo'ladi oxiratni o'ylang akangizga ham oxiratni eslating qabrga borganda bu narsalar haqida so'ralinmaydi to'g'ri tartib yaxshi intizom yaxshi bu narsani ikkinchi o'ringa qo'ying uni birinchi o'ringa emas tushuntiring har kim o'zicha o'zi qo'ldan kelgancha qiladi ovqatni yaxshi pishirolmagan odam deroq pishiradi mayli rasululloh sollallohu alayhi vasallam nima olib kelinsa yeyverginglar bu bilan osmon uzilib yerga tushib ketib qolmaydi biz dunyoga juda ham katta bir podshohlarni hayotiga o'xshab bu darajada bir olibda holatga faqrli holatga mukkadan ketumasligimiz kerak ba'zi odamlarni ko'rasiz ishi dardi hayot ishi dardi shu oilani tuzatish uyda bir joyi mix bilan chizilib ketgan bo'lsa o'shani tuzatmaguncha boshqa ish qilmaydida bir joyda bir lampochkasi sinib qolgan bo'lsa boshqa yonida lampochka yonib turibdi shu lampochkani almashtirmagincha qo'ymaydi yo bir joyda bir nimasi chiqib qolgan bo'lsa o'shani tuzatmaguncha qo'ymaydi ha bo'laveradi sal eplab qo'ysa ham hayot mana shu narsalar bilan o'taveradi hovlida bir narsani joyi sal jilib qolibdi ekan bir narsa o'zgarib qolibdi bo'laveradi bu kamchiliksiz narsa bormi pelni kengroq qo'ysangiz hamma narsa chiroyli ko'rinaveradi insonga mana buni bitta misoli masalan shahar markazida bir oshxona bo'ladida u oshxonada o'rmon hayoti tasvirlangan bo'ladi o'rmon hayoti loy shuvoq qimmatbaho restoranga kiring loy shuvoq qilingan o'zicha bir siniq ko'zalar qo'yib qo'yilgan yerga o'tiradigan odamlar ham bir somondan yasalgan bir narsalar ustida o'tirar ekan cho'pdan yasalgan stollar haligi stollari ham bir allambalo bir daraxtni xuddi sindirib tashlab olib kelib qo'yganday oldizga lekin qimmatbaho restoran ekan kundani ustida o'tirasiz sindirib tashlangan bir taxtani olib kelib qo'yganday oldizda bir jirillatib suv oqizib qo'yganmi bir narsalar endi bir qimmatbaho restoran bu qishloqqa chiqing hamma joy shunaqaku o'zi o'tiring bir daraxtni tagida o'tirsangiz ham bir qirni ustida o'tirsangiz ham bir bunday chiqib ikkita toshni ustida o'tirsangiz ham undan chiroyli manzarada o'tirgan bo'lasiz shuning uchun odam hovlida yashasa ham qayerda yashasa ham hamma narsa yarashib turaveradi insonga o'zi nimani qayerga qo'ysangiz ham yarashib turaveradi faqat insonni peli kengroq bo'lishi kerak peli tor odamga hech nima to'g'ri kelmaydi bitta sachoqni masalan bir joyga qo'yib qo'ysangiz ham nimaga bunaqasiga ilmadingda bunaqasiga ilding deydida buni guli bunday turishi kerak edi deydi nima farqi bor qanday tursa ham ilib qo'y turibdi qanday bo'lsa ham bir turibdi ya'ni yarashaveradi hamma narsa men bu bilan no tozalik kerak emas ya'ni tartib kerak emas demoqchi emasman ya'ni inson hamma narsani evada qilishi kerak bu darajada inson hayotga agar e'tibor berib yuborsa o'zicha men ideal odam bo'laman tozalikda din bu tozalikdan iboratku desa boshqa muhim narsa qolib ketadi odamda o'sha odam qur'on o'qiydimi o'sha akadan so'raysiz kuniga qancha qur'on o'qiysiz kuniga necha rakat nafl namoz o'qiysiz ilm o'qiyapsizmi namoz o'qiyapsizmi namoz o'qiganingizdan boshlab hozir hozirgacha nechta işte kitob o'qib chiqdingiz diningizda dengchi qani tartibli odam bo'lsa aytsin mana yani shuncha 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 qildim deb ya'ni bu dunyoga ko'p mukasdan ketgan odam nariyog'ni hisobi evaziga bo'ladi oxiratga ko'p ishi bo'lmaydi oxiratga ishi bo'lgan odam o'zini qo'l ostidagilarni singlisi bo'ladimi kelini bo'ladimi aka agar aka bo'lib agar kelinlarga bosh bo'layotgan bo'lsa ularni oxirat yo'liga yo'lchi bo'lib boshliq bo'lsin ularni hayotini uh, boshqa narsalarga ular buradigan ukalarini ham o'shanga majburlab hayotini boshqa narsaga bir mashg'ul qilib qo'yadigan bo'lmasin bu narsa ya'ni bu dunyo hammamizdan ham o'tib ketadi boy bo'lib yashasak ham kambag'al yashasak ham har qancha devorlarimizni olib kelib yaldiroq narsalar bilan shuvib olsak ham qolib ketadi hammasi baribir ya'ni oxiratga borganda qabrga borganda sizdan nima so'ralinadi mana shu narsani esingizdan chiqarmang vallohu alam